Bir hadis var, meşhur hadis. İbn-i Macer rivayet kılgen. Onda Resulümüz aleyhisselam aytadılar. Ya eyyuhannas, iyyakum vel guluvve fiddin. Fe innehu ahleke men kâne qablekum vel guluvve fiddin. Ey adamlar, dininizde haddizden aşmayın. Sizden evvelgilerini dinide hadden aşlik halaketke abardı dediler. Evvelgi ümmetlerini dinide haddiden aşlik halaketke abardı. Şunun için sizler haddilerden aşmayınlar diyebdiler Peygamberimizin. Bana şu haddinizi bilişiniz lazım. İtikad meselesi de bulsun, ameliyatta. İtikadi meselede haddimizden aşmayetken bulsun, Allah ozu bizden hidayete kısın. Lekin amalda haddiden aşık aletlerini koruyabiliriz. O'zingiz guvoh bo'lyapsiz. Hatto shu darajada bo'lyapti. Bir xilgilar aytaylik, tilla tishib qo'ygan yoki tishlariga plomba qilgan odamlarni orqasidan namoz o'qib bo'lmaydi degan gaplarni ham gapiryapti. Nimaga desiz, suv tegmaydi, tahorati o'tmaydi, g'usl o'tmaydi. Hujjatingiz qayerda? Dalilingiz qayerda? Bu din sizni o'zingizni kallangizga, aqlingizga kelgan gap bilan hal bo'ladigan narsa emas-ku. Kim sizga huquq berdi bunaqa? Yo, endi o'zicha o'ylanib aytibdi. Yo, siz o'zingizcha o'ylansangiz qancha gaplar chiqadi? Biz aytamizki, yo, birodar, bo'ladi. Chunki bizning hujjatimiz bor. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sahobalaridan birlarini burnini qilich kesib yuborganda, uni o'rniga birinchi temirdan burun yasagan. Keyin u hidlanib ketgandan keyin tilladan yasalishlikni buyurilganlar. Yana bundan keyin tilladan burun qilib. Mana shu dan qiyos qilib aytadiki, modomiki bitta a'zoga shunga ruxsat bergan ekan tishga ham shu hukm. Fatvo shunaqa olinadi. Bu ham haddidan oshish. Keyingi paytda haj va umra masalasida ham haddidan oshish. Hajdan kelgan, umradan kelgan odamlarni ortiqcha darajada ulug'lashlik. Bu ham haddidan oshish. Kilometr uzoqdan oyog'ini tayanga poyanda solishlik. Yana qanaqadir bir narsalarni qilish, yosh bolalarni olib kelib og'ziga tupurtirish, va hokazo. Mana shular ham hammasi haddidan oshishadi. Bunaqa narsa qilinmaydi. Aksincha, Allohning baytidan kelgan bo'lsa, ziyoratini qilib duosini oladi. Bundan ortiq yo'q. Bu ham haddidan oshish. Ota-onani hurmat qilishlikda ham haddidan oshishlik bor ekan hozir. Quluvga ketishlik, hatto bunda ham quluvga ketib bo'lmaydi. Qanday qilib? Ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz. Bir odam onasini oyog'ini yuvib, suvini ichyapti. Dinimiz bunga buyurmagan. Ota-onani hurmat qilish degani oyog'ini yuvib, suvini ichishlik emas. Ota-onani hurmat qilish degani Ka'bani oldiga olib borib, butun dunyoga ko'rsatib, hammaning oldida oyog'ini o'pish emas. Uni xizmatini qilish. Uni rozi qilish, uni duosini olish. Bundan ortig'i g'uluv aziz. Kiyim kiyinishlik madaniyatida ham haddimizdan oshyapmiz. Islom dini deganda, musulmonchilik deganda ma'lum bir kiyimni kiyishlik kerak, ma'lum bir ko'rinishda bo'lish kerak degan tasavvurga kelib qolindi. Soqolini uzun qilib qo'yib, oyog'ini, poychasini kalta qilib olsa bo'ldi, shu taqvo. Mana shu taqvo deb o'ylayapti. Soqol sunnat, buni hech kim inkor qilmaydi. Lekin mana shuning o'zini chiroyli qilib turishlik payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sahobalari va bizning mazhab ulamolarining juda ko'pchilik ko'rsatmalarida ayni mana shu soqol bobida aytadilarki, soqolni bir qabzadan ortiq qilmaslik, chiroyli qilib turishlik, tartibga solishlik, uni chekasidan pastidan bo'lsin olib chiroyli qilib turishlikka tavsiya qilinadi. Bu bizning mazhabimizning ulamolarining ko'rsatmalari. Umuman soqol chiqmagan odamlar bo'lishi mumkin hayotida. Bu ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozir bunga ham mahkam osilib mana yosh-yoshlarga aytyapmiz, iltimos qilib tushuntiryapmizki, siz soqolingizni shiroli qilib kalta qilib oling. Bir narsani bilish kerak. Bu gapirayotgan gaplar, minbarda turib aytilayotgan gaplar omonat. Buning uchun qiyomatda javob beramiz. O'z-o'zidan gapiriladigan gap emas bu azizlar. Dindan gapiryapmiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan bizga qolgan qoida bor. Islom dinida azizlar, ma'lum bir forma qabul qilinilmagan.
mümkün emas bu. Bu bitti milleti dini emas. Bitti iklimge kelgen dini emas. Coğrafik noktayı nazardan Arabistan ham bor issiq joy. Yoki bo'lmasa bütün ömür yo kış bu kış bo'lib yoz bo'lmaydigan ülkede ham musulmon bor. Bütün ömür kış bo'lmaydigan ülkede ham musulmon bor. Agar hamma bir xil forma, bir xil kiyimda bo'ladigan bo'lsa, mashaqqat bo'ladi musulmonga. Din mashaqqat emas. Din bu yengillik. Hamma mana shunday bir kiyim kiyish kerak. Mana bunday joyda buna bunday qilish kerak. Bunaqa narsa yo'q islomda. Yo'q bunaqa narsa. Hatto payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Alloh taolo sizlarni ko'rinishingizga layandur ila suvarikum va ambalikum sizlarni suratingizga, mol dunyoingizga qaramaydi. Sizlarni taqvoyingizga qaraydi deganlar. Allohdan qo'rqishligingizga qaraydi. Allohdan qo'rqishlik taqvo bu kiyim bilan o'lchanilmaydi. Peygamberimiz aleyhisselam peygamber buluşlardan oldan nime kiygen bulsa peygamberliklerde şu kiyimi de kaldılar. Müslüman bulduğum bana bu forma gibi çişliğin kireyi diyen gap yok asla. Bu umum insaniyet için mübarekler. Araplar özüge has kiyimini kiyedi. Türkler özüge has. İndonezya, Malezya'daki Müslümanlar özüge has kiyedi. Urfiga, odatiga, o'zbeklar o'ziga xos kiyadi. Islom nimani o'rgatadi? Islom kiyimda ham me'yorni o'rgatadi. Haddini o'rgatadi. Haddingni bil. Behayo bo'lib butun dunyoga sharmanda bo'ladigan kiyimini ham kiyma. Yoki bo'lmasa qop qora bo'lib arabcha bo'lma. Bekitish kerak bo'lmagan joylarda bekitishga buyurilmagan buni qilma. O'sha islomda odobi me'yorida satr avrat deymiz. Berkitishlikka buyurilgan joylardan ortiq joyda berkitmasdan taqvoda turishlikka, ya'ni me'yorga talab qiladi. Haddni bilishlikka tayyor qiladi. Bizning mazhabimiz azizlar, ayollarni yuzini berkitishlikka buyurmagan. Ayollar ma'lum bir kiyimni kiyishlikka ham buyurmagan. Qora kiysin, yuzini berkitsin. Qop qora qolsin, hatto qo'liga qo'lqop taqib olsin degan narsa bizni hanafiy mazhabda ko'rsatmasida yo'q. Bizning mazhabda ayolning yuzi avrat emas, qo'llari avrat emas, qadamlari avrat emas va ular uchun ham ma'lum bir kiyim talab qilinmaydi. Faqat avratni berkitishlik me'yori talab qilinadi. Boshqa narsa yo'q. Agar bundan ortig'ini qiladigan bo'lsa o'sha biz aytgan haddidan oshlikka kelib chiqadi. Hozir shuni gapirsangiz, betaqvolikda ayblayaptilar. Olaversa, o'sha jamiyat ichida yurgandan ortiqcha qilishlik aksincha odamlarni o'ziga jalb qiladi. Nima edi o'zi maqsad satr qilishlikdan? Boshqalarning ko'zidan o'zini ehtiyot qilish edi. Lekin hammadan ajrab boshqacha bo'lib olishlik aksincha o'ziga qaratyapti. Aksincha fitnaga sabab bo'lyapti. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam o'rgatganlardek bizni mana al-lubob sharhli kitob muxtasar qudriyning sharhida wal badanul mar'atul khurra kulluhu awra illa wajhaha va kaffayha va qadamayha mana aytayapti. Ayol kishini yuzi, qo'llari, qadamlari, kaftlari bu avrat emas, biz berkitilmaydi degan. Islom dini azizlar bizga kirib kelgan paytda ko'p ziyolilar o'tiribsizlar, yoshlar o'tiribsizlar, o'qib o'rganinglar. Ota bobolarimiz, ajdodlarimiz islom dinini qabul qildilar. Arab bo'lishdi emas. Islomni qabul qildilar. Millatni emas. Millat saqlanadi. Millat bu Alloh bizni o'zi turli millat elat qilib yaratdi. Allah Kur'an'da ayet estaizu billahi ya yuhannas inna khalaqnaikum min zekerin ve unsa ve ceallakum şu'uban ve qabaila li ta'arafu. Hani Allah ayet yaptı. Adamlar biz sizlerini erkek ve ayoldan adam babama havadan yarattık ve türlü millet eyletleri kılıp koyduk. Birbirinizin tanışlığınız için. Ama taklit noktayı nazardan başka millet başka bir otelmeydi. Bana şu an-ana asırlar devamıdır bizdeki. Endi bizda nima bo'lyapti? Bir marta umraga borib kelgan odam arabga aylanyapti.
Müslüman özünü adabı bilen, özünü ahlakı bilen Müslüman olsun.